Malayziya qishloqlaridan birida yashaydigan talaba Zakri Rodzi aytishicha, bir kuni ertalab uxlab turib, mobil telefonini topolmagan. Qishloqdagi uyi junglining chekkasida. Qo'l telefoniga qo'ng'iroq qilganida, qo'ng'iroq ovozi junglidan eshitilgan. Loy ichida yotgan iflos telefonini tozalab, ichini ochgan Zakri ichida mana bu videoni topdi. Telefonimni maymun o'g'irlab, video va selfi rasmlar olibdi deydi u. Va video hamda fotosuratlarni Twitterda e'lon qildi. Maymun selfisi shu kunlarda internetda rosa ommalashib ketgan.